Yunus Media, o'zbek tilidagi videolar. Rostdan jiddiy aytayapman. Men albatta boraman. Bo'pti. O' qizlar jonlar zerik qolmadinglarmi? Yo'q, siz joyda. Ajoyib. Juda ham. Qalay sizlar o'g'aylar? Voy, qalay. Ajoyib kecha. O' o'g'aylar. Ha, sen qizing. Sen uchun asalim. Sen uchun. Keyt, senga. Senga yozish kerakmi? Nima qilay? Louis Murphy ovqat rasmlari bilan juda jonga tegdi. Biz chundik, sen go'sht yemaysan. Bilmadim, men tatib ko'raman. Lekin mensiz. Men nima yegim kelsa, qachon yegim kelsa yeyman. Shundan semirishadi. Kaloriyaning ortishasidan semirishadi. Meniki esa normada. Mana. Super. Nima dastur bu? Ozg'inlikka hisob. Ajoyib, zo'r ishlaydi. A, nima, o'yinni to'xtatdikmi? Mana bumi? Teskari hisob. Yo'q. Qiziq, bu nima ekan? Siz bu yerda o'lish vaqtingizni aniq bilasiz. Bilgingiz kelyapti. Bu ahmoqona. Yozilganini o'qidim, xolos. Ajoyib, super, xo'sh. O'ynaymizmi? Dasturni hammamiz telefonimizga o'rnatamiz. Kim birinchi o'lsa, stolimizdagi hamma ichimlikni ichadi. Rozimman. Erishdikmi? Yo'q, kerak emas. Bu bilan hazillashib bo'lmaydi. Qo'rqoq bo'lmagin. Bu oddiy dastur. Shunday. Unda mayli. Teskari hisob. Bu o'sha. O'rnatish. Qabul qilish. Hamma tayyormi? Tayyor. Men 63 yildan keyin o'laman. Ajoyib. Men 32 yildan keyin. Men 22 yildan keyin. Ajoyib. Senchi? Ko'rsat. Xo'sh, bu yerda nima ekan? 3 soat deb yozilibdi. O, sen yutqizding. Yutqizding. Qani? İç. Evan, bu yerga kel. Nima? Biz qachon o'lishimizni aniqlaydigan dastur o'rnatdik. Qo'rqqani yo'q. Bilmadim, shunaqa o'yin ekan. Dugonamni o'ldirishni xayolingga ham keltirma. Qiladigan ishingiz yo'qmi? Endi ichasan. Ha, ha. İç, iç. Yutqizgandan keyin ichishing kerak. Men yordamlarmi? Ha. Qaraylar, ritsirlar hali ham tirik ekan. Biram ajoyib. Bo'pti, men ketdim, borishim kerak. Azizim, sen hayda olmaysan, axirmassan. Masligimda zo'r haydayman. Bu kulgili emas. Hazillashdim. Yur, biroz aylanamiz. Seni hali ham ahmoqona dastur bezovta qilyaptimi? Kichkintoyim. Men qasam ichaman, seni o'ldirmayman. Bilaman. Yur, mashinani shu yerda qoldirib bo'ldi. Kortni, ko'ndirishga harakat qilma. Bilasanmi nima? Mayli, unda bir o'zim ketaman. Kortni. Kortni, qo'ysang-chi. Kortni, o'tir. Men o'zimdaman, o'tirsang-chi. Xafa bo'lmasang-chi. Men yayov ketaman. Mayli, o'zing bilasan. Foydalanuvchilik qoidasi buzildi. 7 daqiqa 41 soniya. Bo'lmagan gap. Thank you.
uzmovie.com'da premyera. Teskari hisob. Yomonamasa? Queen, kapelnitsa qo'yib yuborasanmi? Ha, hozir. Qo'rqmang, eng zo'rlardan biri. Begonalar kirishi taqiqlanadi. Kirish mumkin emas. Hoy, aytgandim-ku bu yerga kirish mumkin emas deb. Bu yer tashlandiq joy, bu yerda nimalar bor degan bilib bo'lmaydi. Ha, yana bir daqiqa, iltimos. Ha, mayli. Xo'p, bir daqiqa. Agar o'lib qoladigan bo'lsang, men seni ta'qib etaman, tushunarlimi? Asabiylashish bu oddiy hol. Operatsiyadan keyin shunday bo'ladi. Lekin hammasi yaxshi bo'ladi, men senga va'da beraman. Yo'q, nisbatan bunda, lekin unuta qoling. Men jinni bo'lsam kerak. O, qani gapirchi. Oddigina jinniman deyish bu yaxshi emas. 19 soat 43 minut 46 sekund. Tushunmadim. Bu dastur qachon o'lishingizni yozadi? Voy, qo'ysinchi. Bilaman. Men ham shunaqa deb o'ylagandim. Lekin u o'lishimizni bilardi. Mashinada yana kimdir bormi-da? Yo'q, u tushib qolgandi. Dastur 19 daqiqadan keyin o'lishini yozgandi. 9 daqiqada yana avtohalokatga uchradi. Daraxt choxi uning o'rindig'iga sanchildi. Shuning uchun sen uni o'ladi deb o'ylagansan. Lekin u o'lmadi-ku. Demak, Dastur o'ldi. O'sha kecha. U bilardi, tushunyapsizmi? U o'lishini bilardi. Endi esa operatsiyada o'ladi deb yozyapti. Shuning uchun quloqsan, sen aqlli bo'lasan. Bu dasturni bir omadsiz podvalda o'tirib olib, odamlar qo'rqish uchun yaratgan. Ketdik. Bir daqiqa o'tdi. Eyvan, u yerga kirish mumkin emas degandim. Nega menga quloq solmaysan? U biladi. Biroz yolg'iz qolgisi ketdi. Yur. Jin ursin. Tabriklaymiz. Imtihon topshirganingni eshitdik. Endi sen ham bizlar bilansan. Rahmat. Bizlar bilan. Tabriklaymiz. Biz bilansan. Yetarli. Yetarli. Xudoyim, rahmat. Sen bunga arziysan. Bunisi uchinchi. Ha. Diabet bo'lib qolmoqchimisiz? Dadam haftasiga 2 yashik kola ichardilar va 94 yoshgacha yashadilar. Ha, aytgancha. Qachon o'lishing haqida aytadigan dastur bor. Haligi bola senga ham ko'rsatdim. Qachon o'lish kerakligini bilish kimga kerak bo'l? Men xohlayman. Nomi nima ekan? Teskari hisob. Xudoyim bilishimizni xohlamasdi. Xudoyimning hammaga rejasi bor. Hammasi vaqti kelganda sodir bo'ladi. Rahmat, bu to'ppa to'g'ri. Jin ursin. 87 yoshgacha yashar ekanman. Uncha kam. Sizlarga jo'nataman. 57 yil. Demak, menga 98 yosh bo'ladi. Bo'lmagan gap. Yo'q, ertalab 6 mil yugurdim, senchi? 0. Lekin 87 yoshgacha yashayman. Men yut. Yordam beringlar. Yordam beringlar, iltimos. Sekin, sekin, sekin. Shoshmang. Bilmadim. Nima qabul qildi? Bilmadim. Anchadan beri xushsizmi? Queen, olib kel ber. 2 gram namatsan. Hozir. İltimos, yordam beringlar. Nima bu? Narkotikni yo'q qiladi. Agar yaqinda qabul qilgan bo'lsa. Qani, azizam. Ey, vaqtimiz yo'q, tezlash. Xo's. İltimos. Hozir. Yaxshi, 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 sekin, sekin. Xush kelibsiz. To'rtiysizmi? Sekin, sekin. Hammasi joyida bo'ladi. Shoshmang. Men
Men tugatdim. Ketdikmi? 41-chi palataga qarab yuboring. 41-chi palata. Teskari hisob o'rnatish. Ma'lumotingizni kiriting. Queen Harris. Foydalanuvchilik sharti bilan tanishdim va qabul qilaman. Qabul qilish. Ikki kun 22 soat 37 daqiqa. O'rganuvchilik ma'lumotnomasi senga endi boshqa kerak bo'lmaydi, medsestra Harris. Rahmat. Xo'sh, bugun qayerda nishonlaymiz? Meni vaqtim yo'q. Hujjatli ishlarimni tugatishim kerak. Keyingi safar. Sen bilan faxrlanaman. Mayli, keyingi safar. Salom, Scott. Savolim bor edi. 9-chi formani to'ldirayotgandim. Agar pasportim bo'lmasa nima qilaman? Tug'ilganlik haqida guvohnoma bormi? Yo'q, lekin qayerdaligini bilaman. Senga qaytib qo'ng'iroq qilaman. Xo'p, xayr. Jinursan. Tani ko'ramiz. Ajoyib. Отлично. Juda ajoyib chiqdi. Очень хорошо. Как тебе? Не знаю. Menimcha sizlarga yaxshi. Ertaga kun bo'yi birga ishlaymiz. Мы ведь это уже обсуждали, договорились. Kelishgandik. Bilaman, lekin. Что? Nima? Я против. Lekin yana qaytadan aytayapman. Queen'dan oyimga. Tug'ilganlik haqida guvohnoma. Yo, xudoyim, Jordan. Sen meni qo'rqitib yubording. Kim? Dadamni uyg'otib yuborasan. Nega shkafda o'tiribsan? Bu Jo. Kiyinishni xohlamaysanmi, Jo? Juda ham xohlayman. Menimcha, bora qolaman. Tanishganimdan xursandman. To'g'ri qilasan. Bu yerga yigitlarni olib kelmaganing ma'qul. Nima qilish kerakligini o'rgatma. Sen onam emassan. Ha, agar onang bo'lganda bu xayolingga ham kelmasdi. Bu yerda o'zi nima qilyapsan? Ishim uchun bir ikkita hujjatlarni olishim kerak. Ha, ushlanib qolmaysan degan umiddaman. Yarim yildan keyin ko'rishamiz. Jordan. Jordan. Queen, ket. Menda yaxshi yangilik bor. Hamshira bo'ldim. Tabriklayman. Queenie? Hammasi joydami? Ha, dada, kechiring. Sizni uyg'otmoqchi emas edim. Ovqatlanasanmi? Biror narsa qilib beraymi? Yo'q, keragi yo'q. Ertalab vaqtliroq ketishim kerak. Quloq sol, agar shanba kuni band bo'lmasang, oyingni qabriga gul qo'ygan bormoqchi edik. Mayli. Albatta. Sizlar bilanman. Ajoyib. Unda shanba kuni ko'rishamiz. Xo'p, mayli. Xo'p.
Bo'pti, bora qol. Xayr. Xayr, ko'rishamiz. Seni yaxshi ko'raman. Men ham. Alo. Xo'sh, 2 daqiqalik tayyorgarlik. Agar hojatxonaga kirishni xohlasang, hozir ayt. Bir xillari yo'q dedida, keyin orqasidan yig'ishtirib yurasan. Yordam kerakmi? Yo'q, rahmat. Mayli. Hozir kelaman. 3 daqiqa yo 3 soniya. Hammang gap bo'l. Diqqat, doktor Smithni qabul bo'limida kutishyapti. Tezroq borishingizni so'raymiz, doktor Smith. Courtney? Aziyamizni qabul qiling. Salom. Nima bo'ldi? Baxtsiz hodisa. Bemor zinada vafot etibdi. Aytishlaricha o'zini tashlabdi. Kim ekan u? 237-da. Evan? Ha. Hammasi joydami? Ha. Uni palatasini tozalab bo'lishdimi? Rich, seni Emmi chaqiryapti. U bu yerni tozalashimni aytdi. Hech qisi yo'q, o'zim qilaman. Nima xohlayotgan so'rab ko'r. Ha, yaxshi, hozir. Blok yuz orqali yechiladi. Blokdan chiqarish uchun telefonni markazda tuting.
Bir gün 22 saat 53 dakika. Shanba. Dadam va Jordan bilan birga onamning qabriga borish. Jordan, dadam, uy. Salom, Queenie. Salom, dada. Men shanba masalasi bo'yicha qo'ng'iroq qilyatdim. Jadvalimni qarasam, shanba kuni band ekanman. Ha, hech qisi yo'q. Ish muhimroq. Keyingi shanba kuni bora qolamiz, xo'p? Ha, undan ham yaxshi. Dak amaking hovlisida qo'shimcha ishlatganda. Puli ham yaxshi. Qaytganimda boramiz. Ha, zo'r, rahmat. Siz yaxshi ko'raman. Men ham. Xayr. Xayr. Smenada shaxsiy qo'ng'iroq mumkin emas. Men bor, uzr, boshqa takrorlanmaydi. Umid qilaman. Foydalanuvchilik qoidasi buzildi. Kechir. Qo'rqitmoqchi emasdim. Mrs. Thompson kapelnitsasini ko'rib berasanmi? U bir necha haftadan beri komada. Ha, qayg'uli. Infuzion nasosni qayta ishga tushir. Jin ursin. Hammasi joyidami? Ha. To'g'risini aytsam. Hey, hey, hoy, hoy, hoy. Queen. Hammasi joyida. Men bilan gaplash. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Joyida, arzimagan narsa. Kechirasan. Birinchi rasmiy kunimda hamma joyni rasvo qildim. Hoy. Qo'ysang-chi. Sen ajoyib hamshirasan. Eshityapsanmi? Sen aqllisan. Bemorlarning oldiga kirganingda ular tabassum qilishadi. Bu hammaga ham berilavermaydi. Tushundingmi? Bo'ldi. Boshida hamisha qiyin bo'ladi. Bo'ldi, ishga qaytishim kerak. Kechir. Men bora qolay. Queen, savol bersam maylimi? Ha, albatta. Komissiya uchun tavsiyanoma yozishimni so'ragan eding, esingdami? Ha. Ancha harakat qildim. Seni o'pkim kelyapti. Ha, yo'q, bunisi ortiqcha. Hoy, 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 to'xta. Quloq sol. Bu haqda hech kim bilmaydi. Ikkalamiz sirimiz bo'ladi. Odamlarga yordam berishni yaxshi ko'rasan-ku, bir-birimizga yordam berishimiz mumkin. Hozir menga noqulay. Yo'q. To'xta. Yo'q dedim, yo'q. To'xta. Bas qil. Queen, senga nimalar bo'lyapti? Menga qaraqa qaraganingni ko'rdim-ku. O'zing xohlading-ku. Men afsusdaman. Men o'ylabmanki, bu juda xunuk bo'ldi, kechir meni. Sen ishingga qayta qor, bularni unut. Xo'p. Emmi, quloq sol. Ha, Queen. Sen bilan gaplasha olsam bo'ladimi? Emmi. Shunchaki. Mrs. Klein ko'rsatkichlarini ko'r. Ha, keyinroq boraman. Bu juda muhim. Emmi, hoziroq bor. Queen, keyinroq gaplashamiz, xo'pmi? Meni ahvoli tashvishlantiryapti. Dozani ko'paytirishimiz kerak shekilli. Foydalanuvchilik sharti buzildi. Dasturni o'chirib bo'lmayapti. Nima qilsa bo'ladi? Qayta ishga tushirish. Dasturning qotishi. Teskari hisob dasturi. 17 yoshli qizning ayanchli o'limi. O'sha kecha u g'alati dastur o'rnatgan edi. Bu mening dugonam bilan bo'ldi. U o'ldi. Videoni ko'ring. Bilasizmi? Hammasi dasturdan boshlandi.
g'alati narsalarni eshitaman, ko'raman. Kecha kechqurun aprelda vafot etgan qarindoshimizni ko'rdim. U bilan gaplashdim. Bularning hammasi haqiqiy. U men bilan o'ynashyapti. Xuddi u men bilan mushuk sichqon o'ynagandek. Men buni his qilib turibman. U mening qo'rquvimni oziqlanyapti. Vaqtim bo'ldi. Bilaman. Ey Xudoyim. Ey Xudoyim. Ey Xudoyim. Mashu yerda. Qutqaring. Unga Oscar bering. Bu fake. Odamlar shunga ishonishadimi? Rasvo. Yerda nima qilyapsan? Nima seni haydab yorishdimi? Jordan, shoshma, to'xta. Seni qo'ng'iz qo'rqitib yuborganiga ishongim kelmayapti. Qani, qayerda u? Oshxonadami? Yo, Xudoyim. Telefoningga nima qilding? Ha, men uni tushirib yubordim. Qayerdan? Samolyotdanmi? Bu yerda teskari hisob dasturidan xabar kepti. Bir kun qolganini yozishibdi. Bir kun nimaga qoldi? Muhim emas. Mayli, o'zingni g'alati tutyapsan. Nimaga maktabdamassan? Dadam qo'shimcha ishga ketdilar. Bularning hammasi sendek bo'lgani uchun Missis Talbetni menga qarab turish uchun qo'yishdi. Shu yerda qolganim ma'qul. Jordan, vaqtida kelmading. Siz bu yerda o'lim vaqtingizni aniq bilasiz. Bilishni xohlaysizmi? Yo, Xudoyim, shuning uchun o'zingni jinnilarcha tutyapsanmi? Dastur senga bir kun qolganini aytdimi? Yo'q, bu bo'lmagan gap. Aniq-ku, men ham bilgim kelyapti. Yo'q. Senga nimalar bo'lyapti? Missis Talbet bilan o'tirganiga afsuslanaman, lekin kechiring. Sendan hech narsa so'ramaganman shu paytgacha. Men senga aytyapman-ku, sen bevaqt kelding. Onamning vafotidan so'ng opamdan hech qanday qo'llab-quvvatlash bo'lmadi. Nima dema? Xohlagan narsangni olish uchun meni ayblama. Shuni bilki, o'sha kecha Jo bilan nima qilgan bo'lsak, o'sha ishni yana takrorlaymiz. Keyingisi. Meni telefonim ishlamayapti. Nimaga ekan-a? Shunaqa ehtiyot bo'lib ishlatasizmi? Asosan nima ish qilardingiz? SMS yozib Facebookda o'tirardim. Sizni telefoningiz oyga odam jo'natganda ishlab chiqarilgan. Yana Facebookda o'tirasiz-a? Tavba. Insoniyat nima qiladi endi? Bilasizmi, fikrlaringizni boshqa joyga tiqib qo'ying. Xo'p, bilaman. Menejeringiz qani? Hozir chaqiraman. Shunaqa qiling. Bir daqiqa. Salom, men menejerman. Nimadir kerakmi? Sen hozir mijozing yo'qotdi, aqlli. Yo'q, boshqa mijozlar bo'lmaydi menda. Navbatdagisi. Menga telefon kerak. Xo'p, qaysi modelini ko'rsating? Xohlasangiz mana bu. Bo'ldi, olaman. Yaxshi. Haligi shoshmetring men hali yechmadim. Mayli, unutamiz. Men sizga ishonaman. Sizni ko'zlaringiz esi xushi joydaligini ko'rsatib turibdi.
Sim kartangizni qo'yib beraymi? Yo'q, menga hammasi yangisi kerak, hammasi yangi. Telefon, nomer, provayder. Agar xohlasangiz 100 dollarga men uni o'zgartirib beraman. Xohlagan dasturingizni o'rnatish. Menga shularning o'zi yetarli. Xo'p. Oling. Hammasi joydami? Yana nimadir kerakmi? Yo'q. Unda mayli. Keyingisi. Yangilanish tugadi. Bu nima balo? Nima? Mana bu dastur. Nega u bu yerda? G'alati. Sotib oldingizmi? Qachon? Hozir yoningizda yoqib berdingiz-ku. Nafas oling. Hozir uni o'chiramiz. U oddigina o'chmaydi. Bera qoling. Arzimaydi, yelta mulohazangizni qoldiring. Rahmat. Ey, unda nima dastur edi? Watch where you're going. Sorry. Bitch. I'm sorry. Yana senmi? Toming joydami? Nima qilganingni qara. Hoy, men senga gapiryapman. Hey! Hey! Qo'lingni tort undan. Seni nima ishing bor? Nima ishim bor? Ketishim mumkin. Shunda hech kim jabr ko'rmaydi. Yoki senga jinnining qo'lidan nima kelishini ko'rsatib qo'yaman. Tasavvur qil, men yaqinda o'lishimni bildim. Shuning uchun yaqinda kimni o'zim bilan olib ketishimni bilaman. Tanlov seni qo'lingda. Bunga vaqt yo'q. O'zingni bos, og'ayni. U ozgina qirildi xolos. Ahvoling joydami? Sen ham nimadirlarni ko'ryapsanmi? Men ham. 18 часов 30 минут 32 секунды. Nega aynan biz? Biz uni o'rnatdik. Gap unda emas. Boshqalar ham o'rnatgandi, lekin ular 100 yil yashashadi. Qanaqadir qoidani buzganimni yozyapti. Rostanam. Menda ham shunaqa. Uni o'qiganmiding? Ha, hamma shartni. Har bir so'zini. Rostanmi? Yo'q. Antarktidaga menga bilet kerak. Sizga esa yo'q. Faqat boylar uchun va davlat uchun Antarktida ochiq. Ha. Tushunarlimi? Mayli. Ablah. Qayergadir ketishimiz kerakmi? O'xshamaydi. Kelishuvni ham qaytarib ololmaysan. Bu yerda bizga yordam beradigan nimadir bor, bilaman. Odamlar, o'zingizlarga kelsanglar, Antarktidaga bo'lsangiz, yer dumaloqmasligini bilib qolasiz. Oo, agar kelishuvni o'qishning imkoni bo'lsa-chi? Quloq sol. Kimnidir o'sha dasturni o'rnatishga majbur qilamiz-da, lekin qabul qilishiga yo'l qo'ymaymiz. Bunday qila olmaymiz. Ishon menga. Hey, do'stlar, meni eshitinglar. O'lim vaqtingizni aytib beradigan dastur haqida bilasizlarmi? Buni hammasi yolg'on. Yoki sizni shunaqa o'ylashingizni xohlashyapti. Nomi teskari hisob. Bu yomon g'oya. Hammasi yolg'on. Oxir zamoningizlarga o'xshab. Mayli, urinib ko'r. Rahmat. Kamera, mikrofon, lokatsiya. Ha-ha-ha, kengisi. Foydalanuvchilik kelishuvini qabul qilaymi? Yo'q, yo'q, shoshmang. Menga berib turing. Avval hammasini boshdan o'qib chiqishimiz kerak. Foydalanuvchi quyidagilarga amal qilishi kerak. Foydalanuvchi taqdiriga tan berishi kerak. Taqdirini o'zgartiruvchi har qanday harakat
foydalanuvchi qoidasi buzilgan hisoblanadi. O'z taqdirini qabul qilish. To'xta. Men ertaga xolamning oldiga borishim kerak edi. Dastur esa o'lishimni aytgandi. Shuning uchun hammasini bekor qildim. Men ham bekor qilgandim. Dadam va singlim bilan ketmoqchi edim. Menimcha o'shanda men o'lishim kerak edi. Oh, Jerry, bunday qilmang. Ishoning. Kerak emas. Nima qilishimizdan qat'iy nazar, biz yaqinda o'lamiz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Qariya Jerry 91 yoshgacha yashar ekanda. Super. Ajoyib dastur. Biz bilan nima bo'layotgan bo'lsa, shu dasturni deb. Internetda o'qigandim. Har xil ruhlar bor ekan. Iblislar. Ishonchim komil emas, lekin bizga mutaxassis fikri kerak. Ha, bizni iblis ta'qib qilyapti. Iblislar haqida gapirilganda bu oddiy metafora. Shoshmang, shoshmang. Tushunmadim. Iblislarga ishonmaysizmi? Kechirasiz, lekin yo'q. Ha. Quloq soling, bu mening asosiy ishim emas. Lekin men shunday odamni bilamanki, bu borada juda yaxshi tushunadi. Diqqat, ertaga bizning shifoxonamizda donorlar kuni bo'lib o'tadi. Hoy, Queen, bir daqiqaga mumkinmi? Ha, albatta. Men ham sendan bir narsa so'ramoqchi edim. Hozir 2 daqiqa. Ha, albatta. Vaqtim to'lib toshib yotibdi. Yana o'zim bilan o'zim gaplashyapman. Bu yer band. Og'ayni, bu yer band, boshqasiga kir. Yonimdagiga kir. Hammasi joydami? Og'ayni, yordamim kerakmi? Hammas joydami? Yo'q, xudo. Sekin. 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 Men bu yerda uncha uzoq ishlamaganman, lekin doktor Salimini hurmat qilishlarini ham bilaman. Shuning uchun Queen o'tir. Hamshira Rusiya 314-palataga borishingizni so'raydi. Yaxshi.
kadrlar bo'limidan Dev Andrews va Emily administratorimiz. Doktor Sullivanni bilasan. Doktor Sullivan bizga hammasini aytdi. Rostanmi? Ha, Queen. Mas'uliyatni his qilgan holda haqiqatni aytdim. Bu hodisa hech kimning hayotini buzish kerak emas. Bu anglashmovchilik tamom. Afsusdaman. Rahmat. Lekin menga ochiq-oydin teginishing bu juda yomon. Nimadir qilishimiz kerak. Men sizga tegajoylik qildim? Uyalishingga hojat yo'q. Men mojaroni oldini olmoqchiman xolos. Kimdir nimadir deyishi mumkin. Ehtiyotkor bo'lish kerak. Men o'zimni va tajribamni himoya qilishim kerak. Shifoxonani ham. Doktor Salimning so'ziga ko'ra, ishdan bo'shatishni tavsiya qilaman. Kechirasiz. Bu shartmikan? Boshqa joyga o'tkazish yoki hayfsan berish? Ishongim kelmayapti. U menga tegajoylik qildi. Nima, jim o'tirishim kerakmi? Agar bu haqiqat bo'lsa, nega avvalroq aytmading? Men uringandim. Lekin bu yaramas mendan oldin harakat qildi. Senga yordam bermoqchimiz, Queen. Yolg'onlaring bilan murakkab. Qo'limni qo'yib yubor, tegma. Menimcha uni xush joyda emas. Yur ketdik. Met, ketdik. Senga nima bo'ldi? Hech nima. Hoy. Kimdir bormi? Bizga zudlik bilan rohib kerak. Balki ozgina tartib saqlarsan. To'g'ri, jin ursin. Jin. Eshitayapsanmi? Xayrli kech. Oh, alleluya. Ochimdan o'layman. Meni buyurtmam qani? Ha, yo biz haligi. Yo'q, bizga maslahatingiz kerak. Iblislarga ishonasizmi? Ishonish ham gapmi? Bilaman, bunga ishonish qiyin. Yo'q. To'g'ri, lekin bunga ishonish qiyin, lekin bu haqiqat bo'lishini xohlardim. Yo'q, albatta sizda qilishini xohlamayman. Men iblis haqida aynan ular uchun ham rohib bo'ldim. Iblislar Bibliyada 27 ta kitobdan 19 tasida aytib o'tilgan. Ha, har xil shaytonlar, jinlar va kechirasiz, u jinniga o'xshab ko'rinmayu, lekin juda ham yaxshi ko'raman-da. Bibliya bu asosiy komiks. Aytganlaringiz menga bir eski voqeani eslatdi. Hozir. Ha, xo'sh, qachonlardir shahzoda yashagan. Uning otasi qirol. Juda qari bo'lgan. Va shuning uchun ham aynan shahzoda qirollik lashkarini urushga borish kerak edi. Qarangki, yo'lda u qari bir folchini uchratadi. Shahzoda undan so'radi. Jangda men tirik qolamanmi deb. Qari folchi unga raqamlar tushirilgan qog'ozni beradi. Bu raqamlar uni aniq o'limini ko'rsatardi. Lekin u ogohlantirdi. Faqat taqdiringni o'zgartirish uchun qochishga urinma. Shahzoda bosh irg'itib qog'ozni bukladi. U kutilmagan holat edi. Bilasizlarmi u nima qildi? U o'zini o'rniga kichik ukasini jo'natdi. Lekin uni ukasi o'lmadi, balki lashkarlarni g'oliblikka olib keldi. Bu payt qo'rqoq shahzoda qari folchini topib, "O'lim farishtasi ortimdan kelyapti," dedi. U esa bu o'lim emasligini aytardi. Uni ta'qib qilgan undan-da battar edi. U iblis edi. O'zin shahzoda o'z taqdirini o'zgartirgandan keyin o'zini paydo bo'ladi. Uni o'ldirish uchun emas, folcha aytgan o'lim vaqtigacha uni qiynash uchun. Ha, rahmat ota. Bu bizni tinchlantirdi. O'ylashimcha, ishonchim komil emas-ku, lekin ushbu dastur folchaning zamonaviy ko'rinishidek. Kodni ko'rganimda aniqroq ayta olardim-da. Dasturni buzish kerakmi? Qanaqa buzish bilasizmi yoki buzadigan odam nima? Bo'lishi mumkin. Men ovqatim qatta qolib ketdi-ya. Hoy, to'xtang.
Biz yopildik. Men bu yerga kelgandim. Telefonimni o'zgartirib bermoqchi edingiz. Bitta dasturni buzib bera olasizmi? Ha, ajoyib. Bizga yordam bering. Bu bizga juda ham zarur. Afsusdaman, uchrashuvga kechga qolayotgandim. Bir umr hech kim bilan ko'rishmayotgandim-da, o'shaning uchun. Yo'q. To'xtang, to'xtang. Qizni hayron qoldirishni istamaysizmi? Bu kreditda 2000 dollarlik limiti bor. Ha. Mana bu yerda esa yana 300 bor. Agar yordam bersangiz, bu sizniki. İltimos. Ha, hammasi sizniki bo'ladi. Noqonuniy ishmi? Shunaqa desa ham bo'ladi. Mayli. Ha, uzr, 15 daqiqacha ushlanib qolaman, maylimi? Rasmlaringa gap yo'q, ko'rishishimizni intizorlik bilan kutaman. Xo'p, mayli. Xo'sh, sizlarda 15 daqiqa vaqt bor, telefon. Mana dastur. Jiddiy aytyapsizmi? Teskari hisob, o'lim vaqtini ko'rsatishi. Bu ahmoqona. Uni ko'chirdingiz. Albatta, seni vahimangdan keyin menga qiziq bo'lib ketdi. Shundan keyin ko'chirib oldim. G'oya ajoyib, lekin rasvo qilingan. Taxminiy terilgan raqamlarning kamayishi. Qo'rqimchilik emas, lekin siz o'zlarga ta'sir qildi. Bo'la qoling. Iltimos. Davom ettiring. Xo'p. Yaxshi, hozir. 69 GB juda g'alati. Bu nima degani? Bu juda ham katta, xuddi telefonga taxtlar jangini hamma o'yinini o'rnatgandek. Tushunmadim, moddiy hisoblagich-ku. Uni o'chira olasizmi? Albatta. Qarshingda professional. Ko'p narsa qila olaman. Ha, baho ber. Buzib kirdik. Bu nima? Latin. Aniqmi? Katolik maktabida o'qiganman, ishonchim komil. Ajoyib. Tarjima qilib bering. Qo'limdan kelmaydi. Maktabga borganman, lekin o'qimaganman. Yo'q, xodoyim. Ism, familiyalar va hisob. Muncha ko'p. Hey, bu men-ku. 32 yil 11 kun. To'xtang, nima deb o'ylaysiz? Marvel dunyosi uzoq yashirmikan? 40 yilchami, 50 yilchami, 60 yilchami? Menimcha shunday. Mana shunday. Jin ursin. Qara, ishladi. Ajoyib. Isming nima? Queen. Karis. To'xtang. Mening singlim, jin ursin. Shunaqa deb o'ylagandim. Unda ham shunday hisob. Yo'q. Unaqa emas. 3 daqiqa kamroq ko'ryapsanmi? To'xta. Ertaga sen bilan birga bo'lish kerakmi-da? Jin ursin. Uni ham vaqtini o'zgartiring. Yana pul bormi? Hazillashdim, hazillashdim-ku. Hozir to'g'rilab beraman. 1 daqiqa. Teskari hisob yangilandi. 86 yil, 10 kun, 11 soat, 54 daqiqa. Sen qoidani bilasan, dasturxon ustida hech qanday telefon ishlatilmaydi. Men oddiy... Men uni senga ertalab beraman, tushunardingmi? Men qaradim, xolos. Rahmat. Siz dohiysiz. Bilaman, bilaman. Hammasi joyidami? Ha. Menda 71 yil. Afsusdaman, lekin... Men sendan ko'proq yashayman. Yo'q, 95 ko'p yosh. Menga 86 yosh ham yetadi. Balki tashlab qo'yarman. Seni mashinangacha deyman-da. Ha, albatta. Lekin faqat meni mashinam bu yoqda. Men unda senga qo'ng'iroq qilaman. Ajoyib. Kutaman. Xohlasang kechani birga o'tkazamiz. Albatta. Jironni yoqib qoldirsam bo'ladimi? Albatta. Bilasan, Jo'otaning gaplari esimga tushdi. Nimaga o'lish vaqtini bilishimizni xohlashimiz haqida. Meniyam. O'n yoshimda kichkina ukam Jeff kasal bo'lib qoldi. Biz deyarli shifoxonada yashardik. 2 yil davomida ota-onam Jeff haqida o'ylashardi. Men buni tushunardim.
Lekin shu bilan birga unga ko'p vaqt e'tibor ajratishlariga hasadim kelardi. Uni o'yinchog'i bo'lardi. Men uni juda xohlardim. Bu o'sha ahmoqona dinozavr robot. Jeff uxlaganda o'layotgan ukamni qo'ynidan o'yinchog'ini o'g'irlab oldi. Jeff mendek bo'lishni xohlardi. Men esa 95 yoshgacha yashashni xohlayapman. Ha, lekin sen bola eding. Sendachi. Ona. U bizni oilamizni tayanchi edi. Qattiq qo'l edi. Bir kuni kechasi meni jazolashgandi. Meni duganam esa bazm o'tkazayotgandi. Yopiq joyda o'tirish jonimga tegdi. Va men qochib ketdim. Oyim esa meni qidirishga tushdilar. O'shanda bir mas haydovchi onamni urib yubordi. Kvin, bu sening aybing emas. Ha. Rahmat. Quloq sol. Yerda yotishing shart emas. Xo'p. Ma'lumot uchun dasturda birinchi marta uchratgan qizlar bilan uchrashmayman. Umuman olganda dastur tufayli uchrashdik. Bu ham to'g'ri. Meni chaqirdingmi? Kvin, sekin, sekin. Kvin, bu qo'rqinchli tush xolos. Yo'q, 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 Queen. Uzmovie.com sayti uchun maxsus tayyorlandi. Queen'dan 6'ta qo'ng'iroq. Teskari hisob yangilandi. 4 soat 16 daqiqa 11 soniya. Mrs. Talbot?
Jordan. Mom. Where is she? Where's your sister? Oy, nima bo'ldi? Chiqib ketdinglarmi? Yo'q, yangi mehmon. Okay, hozir kiyinaman. Come on, kirding. Kok maledictum, te invenit, te prescritor te quae oprime donae dominino deliveris. Siz la'natlanasiz va u sizni ta'qib etib, sizni egallaydi. Toki sizni yo'q qilmaguncha. Bu yaxshi. Bu juda yaxshi. Nega ekan? Bu nimaligini bildik. Bu la'nat. La'nat iblis va uning xizmatkorlaridan keladi. Yaxshi xabar shuki, la'natni yechsa bo'ladi. Ne, besh tashing. Yaxshi. Diqqat qiling. Iblis yolg'onchilarning otasi. Agar uni yolg'onchiligini isbotlay olsangiz, la'natni yechib olasiz. Uni yolg'onchilik qanday isbotlaydi? Hisobni aldash kerak. U yolg'onchiligini isbotlasak, o'shanda u boshqa ta'qib qilmaydi. Vaqtdan oldin kimdir o'lishi kerakmi? Bu yordam bergan bo'lardi albatta. Menimcha siz umuman o'lish xohlamaysiz. Buni teskari usuli ham bor. Siz vaqtidan ozgina uzoqroq turib berishingiz kerak. Buni qanday qilib uddalaymiz? U paydo bo'lganda to'xta, shoshma tur. Bir daqiqa deymizmi? Aynan biz xuddi shunday qilamiz. Himoya marosimlari bor, duolar bor. O'shalar vaqt yutib beradi sizlarga. Hisobni atiga bir soniyaga aldash kerak. Siz hayotingizda bunday ish qilib ko'rganmisiz? Yo'q. Lekin bu haqda ko'p o'qiganman. Topdim. Bor. Qani? Mana buni chizishimiz kerak. Tuzdan. Bu aylanani yorlaqab beraman. Buni ichida xavfsiz bo'lasizlar. Hech qanaqa yovuz ruhlar buni ichiga kira olmaydi va sizda bir qancha vaqt bo'ladi. Tushunarli. Menda savol bor. Shuncha tuzni qayerdan olamiz? Men oziq-ovqatga. Qani, ketdik birgalikda. Vaqt ketyapti. Bu yoqqa. Hozir chiroqni yoqay. Ajoyib. Ketdik. Mana toshli tuz. Yomon o'tlarga qarshi ishlatiladi. Bu yordam beradimi? Tuzdek tuz. Yorlaqasam hammasi joyida bo'ladi. Menimcha. Nima? Qo'rqmanglar, hammasi yaxshi bo'ladi. Agar u tuzni o'chirib yuborsa-chi? Bo'lishi mumkin. O'ylab ko'rmabman. Jin ursin. Kechir. Duo qilamiz. Menda fikr bor. Shoshma. Ushla. Kichkina emasmi? Gap kichikligida emas, gap irodangda. Bu yoq bilan aralashtiramiz. Bu ajoyib g'oya. To'ppa-to'g'ri. Yon atrofni tozalaymiz. Qani tezlashing. Vaqtimiz oz qoldi. 3-4 metrli aylana chizaman. Ha, yaxshi, tezlashamiz. O'xshayaptimi? Tezlashinglar. Mana hozir. Vaqt. Yo xudo. Ushbu tuzni yorlaqagin. Sening yorug'liging iblislarni to'xtatsin. Bizni dunyoga kirmoqchi bo'lganlarni ham to'xtatsin. Shunday. Ajoyib. Ko'proq bo'yoq. Bu yerga ham. Ajoyib. Aylanamasu, lekin vaqtimiz ham qolmadi. Metning o'limiga qancha qoldi? 2 minuta 32 sekundi. Belgi tayyor. Belgi tayyor. Ha, yaxshi. Ko'ramiz. Hoy. Ha. Agar o'xshamasa-chi? O'xshaydi. Agar o'xshamasa-chi? Quloqsa. Isho. Oddiy tuz. Yaxshi. Qani ham aylanaga. Queen, men qo'rqyapman. Men. Okay, this is my reaction. Menimcha boshlanyapti. Kattaroq kerak. What? U shu yerda. Strengthen us. In your power and might, O Lord. Yeah. Justice, we
in your armor support so that we may stand firm against the machinations of the devil. Wait, what the hell is that? Gore, you see anything? No. Sister. No. Orkaya, orkaya. İş verdi. Kontrol mü yaptı? Cehennemde kayt. Go back to hell. Where did he go? Where did he go? Kanu. Where did he go? Kanu. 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 Rostanım. Rostanım. Kanu. Uçuruyorlar. Uçuruyorlar. Turn it off. Uçur. Evet, uçur. Uçurdum. Uçurdum. Nega dinozavrni o'g'irlading? Qaytarmoqchi edim. Qasam ichaman. Xohlamaganding. Haqsan. Jeffi, kechir. Mer, o'sha yerda tur. Ketma. Shoshma. Uddaladik. Uyu qoldi. Gap ham shunda. Vaqtimiz bo'ldi. Biz ham yaqinda o'sha yerda bo'lamiz. Unday deyma. Biraman, lekin nima bo'lganini ko'rding. Yo xudoyim. Yo xudoyim, jarohatlanibsan. Yordam, yordam bering. Yordam, yordam bering. Nima bo'ldi? Baxtsiz hodisa qorniga narsa kirdi. Tushunarli. Shu yerga o'tir. Queen, meni tashlab ketma. Men hech qayerga ketmayman. Men seni shu yerda kutaman. Yo'q, iltimos, meni tashlab ketma. Qo'rqma. Afsusdaman. Ahvoling yaxshimi? Tezkor xabar. Metning poyezdi. Hammasi joyida. Sen kuchli qizsan. Hoy, Queen. Gaplashib olsak bo'ladimi? Hozir hech ham mavrud emas. Doktor Salvin haqida eshitdim. Bilaman nima bo'lganini. Ya'ni shaxsan men buni bilaman. Shuni unutma. Unga qarshi boradigan bo'lsang, men sen bilanman. Sen bilan hammasi yaxshi bo'ladi, qani? Спасибо. Рахмат. Большое. Кяттага рахмат, Рэйчел. Bo'ldi. Mana opang ham keldi. Sizlarni yolg'iz qoldiraman. Ishonchli qo'llardasan. Rahmat. Arzimaydi. On sakkiz daqiqa o'n to'qqiz soniya. Hammasi joyidami? O'g'li. Queen.
Bilaman. Onamizning o'limida o'zingni ayblaysan. Lekin aybdor menman. Nima? Onam seni qayerdaligingni so'ragandi. Men bilardim. Agar o'sha zahotiyoq aytganimda ular seni qidirib chiqmasdilar. Jordan. Ichvoygan ablah qizil chiroqda o'tib ketishi bu sening aybing emas. Sen ham aybdor emassan. Oxirgi daqiqalarda birga bo'lishimizni bilganlarida onam xursand bo'lgan bo'lardilar. Bu oxirgi daqiqalar emas. To'xta, Queen. Menga ishon. Queen, nimani o'ylab topding? Queen. Yo'q, muolajani tugatdim. Hayotni saqlab qolish bu oddiy ish emas. Mayli, azizam. Ishlashim kerak. Men ham seni. Xayr. Bekor kelding. Sen nimaga yordam berganing uchun minnatdorchilik bildirmoqchi edim va afsusdaligimni aytmoqchi edim. Nimaga? Hammasi uchun afsusdaman. O'sha kuni nima bo'lishi mumkinligini har kuni o'ylayman. Nimaga bunday bo'lganini bilaman. Bu mening xatoyim. Agar o'z hissiyotlarimga o'sha payt erk berganimda edi. Lekin men qo'rqdim. Bo'lmagan gap. Men ahmoq deb o'ylayapsan? Senga nima kerak? Mening ishim. Ikkalamiz odamlarga yordam berishni yaxshi ko'ramiz-ku. Balki menga yordam berarsiz. Men esa sizga yordam beraman. Xo'sh, nima qilyapsan? Senda diktofon bormi? Xohlasangiz qidirib ko'ring. Yopiq joyda bo'laman. Keling. Yoki yo'q, o'zingiz bilasiz. Посторонним вход воспрещен. Куин? Куин? Мені топи. Bilasanmi, yolg'on gapirmayman. Buni men kutmagandim. Narsang tushib qoldi. Ko'zlaringizni yuming va Marko deng. Menga yoqayapti. Marko. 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 Polo. Seni nafasingni his qilyapman. Asan qan. Nima qilyapsan? Seni 3 marta o'ldirishga yetadi, ablah. Yoki u, yoki sen. Ko'rdingmi? İblisini kurtardı. Hamas okşaydı. Bu dasturunu oradatken, eğer olsa, lanet geçiladı. Thank you.
Tomi ketgan. Nimalar qilyapsan? Ha? Tuparda. Qanaqa tuzoq qo'yganingni politsiyachilarga aytaman. Men seni himoyalanib o'ldirgan bo'laman. Seni vaqtim tugadi, abla. Jin ursa. Nimalar bo'lyapti? Jordan! Jordan, men har doim sen bilan bo'laman. Queen, yo'q. Queen. Oyi. O'sha kecha qayerda eding? Ostama. Men seni qidirgandim. Bilaman. Men sog'inyapman. Men ham seni sog'inyapman, azizam. Davay. Kel oldim. Sen nazoratni yo'qotding. Men esa yo'q. Thank you.
tashlab ketma, Quinn. Yo'q. Tashlab ketma, Quinn. Nalot. Shu yerga. Gördüm. Men har doim sen bilan birga bo'laman. Men seni yaxshi ko'raman. Tug'ilgan kuningiz bilan oya. Sevimli ona Jerry Harris. Juda ham chiroyli. Yo xudoyim. Yana 3 ta ayol doktor Salvinga qarshi ko'rsatma beribdi. Menimcha uni uzoq vaqtga qamashadi. Bu unga foydali. Boshqalarga endi uni yomonligi tegmaydi. Uyga borasan? Avval shifoxonaga o'taman. Men bilan borasanmi? Men bilan borasan? Ha. Mayli. Uyda ko'rishamiz. Xo'p. Yurasanmi? Teskari hisob 2.0 versiyasigacha yangilandi. Nima bo'ldi? Teskari hisob. Yana mı? Yo, rahmat, yetadi. Tugadi. Senga aytsam, rasmga qaraganda ancha chiroyli, xurliqoy ekansan. Ha, rahmat. Sen esa umuman o'xshamaysan. Buni hisobga olib qo'yaman. Xo'sh, sizni hisobingizni tekshirib ko'rdim. 3-chi marta. Yopilganimizga yarim soat bo'ldi, shuning uchun. Bizga yoqdi. Shubham yo'q. Ajoyib yigit. Ha. Tarifingiz qandayligini bilmadim-u, lekin sizga 15% hattoki 20% chegirmami berishim mumkin. Oho. Men hozir kelaman. Mayli, men seni shu yerda kutaman. Nimalar bo'lyapti? Alo. Ağayını biz hani şu yerdemiz. Koysen ki. Ne mi bala bu?